Turkiyaga turmushga chiqqanmisiz? Nimaga rasmlaringiz, videolaringiz yo'q? Или o'chirib tashladingizmi? Toshkentga qaytib kelibsiz? Hayotingiz o'xshamadimi? Ajrashib ketdingizmi? Qaytib keldingizmi? Juda ham qiziq savollar. Bunga keyin javob beraman. To'g'ri, men Turkiyaga turmushga chiqqanman. O'sha hozir blogerlar maqtayotgan trenddagi Karadeniz, Trabzon taraflarga turmushga chiqqanman. U yerda qaynatamning xizmatini qilib o'sha yerda yashardim. O'zim sevgan kasb kosmetologiyada, klinikada ishladim. Bitirishim kerak bo'lgan o'qishlarim bor edi. Международный sertifikatlarim olishim kerak edi. Ham malakamni oshirdim, ishlarim juda ham yaxshi edi, lekin ming afsuski, ba'zi bir sabablarga ko'ra Toshkentga ko'chib kelishga qaror qildim. Buni sababini sizlarga keyingi relsda aytib beraman. Nimaga? Chunki Turkiyaga turmushga chiqqan blogerlarning ko'pchiligi Turkiyaning yaxshi taraflarini aytib beribdi, yomon taraflarini aytishmabdi. Men sizlarga o'sha yomon taraflarini, ile yaxshi taraflarini gapirib bermoqchiman. Hozirgi kunda dekretdaman, uydaman, food bloger emasman, food bloger bo'lish niyatim ham yo'q. Xo'jayinimlar, shef povurlar, menda retseptlar juda ham ko'p. O'zim ham narsalar pishirishni juda ham yaxshi ko'raman. Sizlar bilan bo'lishkim keldi retseptlarni. Bunga talab kuchli ekan, prosmotr yaxshi bo'ldi. Shu bilan birgalikda Turkiyaning yaxshi va yomon taraflarini aytib beraman. Qiziq bo'lsa keyingi relslarni kutinglar. Reaksiya bildirganlarga katta rahmat. Qiziq bo'lmaganlar videoni o'tkazib yuboringlar. Keyingi relslarda ko'rishguncha.